Hanım ayı. Uyakta otası tuniydi. Bu yokta oğlu opamın başına ilerledi. Boplep tepiş kereyi onu. Aha. Senge tepiş bosa, uruş bosa, keltekleş bosa. Bilesiz mi? Sizinle korup onengiz isimge çüştü. Yardım gereğmez mi? Yani ne mi gibi ayı? Tınçlıyım mı? Nege keyfiyet izliyor? Şu kız Rana hangi tartken de? Rana apam gökşap, köyünü keyin, mihri derya. Sadda gine kız. Urundurum ne makbuman oğlum? Kızınge maşina koş beresan depman mı? Ya kızın üçün bir dünya sep sıdırık beresan depman mı? Ayı, siz yazı birgen nerselerini alış üçün? Rana halada pul yok. Shohruz. Voy, assalomu alaykum Ranoxon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Mollaringni olib chiqdingmi, bolam? Ha, mollarimni olib chiqdim. Oying yaxshimi? Yaxshilar. Salom ayt. Xo'p, xo'p. Xo'sh, Zumrad. Mana shu do'konga kiramiz. Narsalari juda ham yaxshi. Yur. Tezroq bor. Ishlarim juda ham ko'p. Keyin seni uyingga olib qo'yaman. Xo'p. Qani kir ichkariga.
Ey hayda varış gidi bulanı kışlağda. Şarmandaları, dabbosu ne hemmesi? Eş şarmandalar. Ha uyatsız ki bulan hemmesi uyatıyor. Ha, ha. Ey, gittik ey şarmandalar bulan değil mi kılamız? Kışlağda kardeş gidi bulanı. Gittik hemme uyuyla. Var ile uyuyla, var ile yürüyle, gitmeyle. Assalomu alaykum. O'zim masallarim. Meni sog'inmadinglarmi? Gavhara pensilarga yosh qaradim. Baraka topsin Gavhar. Yerini bo'sh qo'ymabdi. Xudoga shukr qizlarim. Bolalarim, parilarim allamahal bo'ldi. Yataylik. Ertaga erta turishimiz kerak. Xo'p. Oyi, yana ozgina gaplashib o'tiraylik. Yotish kerak. Ertaga gaplashamiz, ishga borish kerak. Zumrad, bolam, bugun men bilan yotasan. O'zimmi jonim bolam. Jonim bolam. Voy, bizni yaxshi ko'rmaysizmi, oyi? Voy. Sizni yaxshi ko'raman-da. Men yaxshi ko'raman. Biz ham. Sizlarni bergan. Allohga shukrlar bo'lsin. Boringlarga shukr. Ha, Zubay? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Sog'indim. Voy! Opam sog'inibdi. Suvay opa. Nima sog'indi? Gaplarkansiz-ku. Thank you.
dedes. Beni geçireyim. Maftuna, sen ko'p xavotir olma. Men aytdi deysan. Zubaydaning ahvoli og'ir emas. Tuzalib ketadi. Aytganingiz kesin Farhod aka, lekin negadir ko'nglim g'ash. Xavotir olayotganing uchun ham ko'ngling g'ash bo'lyapti, Maftuna. Ko'p ham o'ylayverma, xo'pmi? Zubayda? Doktor nima dedi? Ke o'tirchi. Kel. Xo'sh, Qudrat akaga tushuntiryaptilar. Boshing og'rimayaptimi? Doktor senga hech narsa demasdan chiqazib yubordimi? Meni ichimni ittirnayapti, Zubayda. Kulishingni qara. Doktor nima dedi? Doktor bizni Qudrat aka bilan er-xotin deb o'yladi. Meni tashqariga chiqarib yubordi. Jinnivoy, topgan gapingni qara. Nima gap, Qudrat? Hamkasping nima dedi? Zubayda biroz toliqqan. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Doktor, dori-darmon yozib bermadimi? Yozib berdi. Farhod, meni ishxonaga chaqirib qolishdi. Zarur ishim bor. Sen Zubaydani do'konga tashlab qo'y. Maftuna, siz men bilan yuring. Gapim bor. Bo'pti. Bo'pti, Qudrat. Bo'pti. Qani, Zubayda, yuring. Voy, assalomu alaykum, Rano opa. Voy, o'zingizmisiz? Assalomu alaykum. Ham qishloq, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Ham qishloq degan tillaringizdan opangiz o'rgilsin. O'zingiz yaxshimisiz? Voy, Xudoga shukr, zo'r. Rustamjon, jigarlar. Allohga shukr. Xonadoningiz hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi, Rano opa. Ey. Siz ham ko'radigan kun bor ekan-ku. Qizlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Hammasi yaxshi yurishdimi? Hammasi yaxshi. Shaharga ko'nikib qoldilaringizmi? Ko'nikib qoldik, yaxshimiz. Ha, yaxshi. Qishlog'imizni sog'ingan ekanman. Ko'rib ko'nglim yayradi. Bag'rim to'lganday bo'ldi. Ha, yaxshi. Rano opa? Tinchlikmi? Supurgilarni ko'tarib supurib qopsiz. Endi uy bo'shab turganiga ozgina chang bo'pti shekilli, shunga supur sudirib qo'yay deb supurgi ishlagandim. Rano opa? Qishloqqa qaysi shamol uchirdi? Kela sola supur sidirini boshlabsiz. Tozalab, bu qaytib kelyapsizlarmi deyman? Yo'q. Tinchlikmi? Uyni sotmoqchiman, singlim. Siz mendan nimandir yashiryapsiz. Qudrat aka, to'g'risini ayting. Doktor nima dedi? Zubayda kasalxonaga yotib davolanishi kerak. Doktorni oldidan chiqqaningizda muammoni jiddiyligini sezgandim. Kasallik Zubaydani boshidami? Ha, miyasida. Dadingiz bilan bo'lgan voqea uni miyasiga salbiy ta'sir qilgan, shundaymi? To'g'ri. Buni ham salbiy ta'siri bor.
Lekin Zubaydaning miyasidagi kasallik oldinroq boshlanganga o'xshaydi. Tushunmadim. Nima demoqchisiz? Oldinroq deganingiz qachon? Hozircha mendan boshqa narsani so'ramang. Zubayda kasalxonaga yotgandan keyin tekshiruvdan o'tkazamiz. Ana undan keyin bir xulosaga kelamiz. Qudrat aka, Selim aka kasali shunchalar og'irmi? Anig'ini bilmadim u. Lekin men o'ylagan taxmin to'g'ri chiqsa, uni kasali jiddiy bo'lishi mumkin. Feruza, sizdan bir narsa so'rasam maylimi? So'rang. Shu nima desam ekan? Qiz bolani ko'nglini topish uchun nima qilish kerak? Kimni ko'ngliga yo'l tatmoqchisiz? Deylik sizni. Hazillashdingiz hozir. Savolimga javob bermadingiz. Sizga nima sovg'a qilsam yoqadi? Mengami? Bilmasam. Masalan, men atirgulni yaxshi ko'raman. Qizil atirgulni. Demak, ikkita atirgul sovg'a qilsam, xursand bo'lasiz, shunaqami? Yo'q. Qiz bolaga ikkita atirgul kamlik qiladi. Iloji boricha ikkitadan ko'proq. O'shanda xursand bo'ladi. Atirgul hamma qizga yoqsa kerak, ha? Shu vaqtgacha atirgulni yoqtirmayman degan qizni uchratganim yo'q. Sal narida gul do'koni bor. Bilasiz-a, Maqsud aka? Ha. Meni yo'qligimni bildirmay turasiz-a? Xo'p. Hozir kelaman. Ha, qizil atirguldan. Ikrom, keyingi paytlarda Nigora bilan juda yaqin bo'lib qolding. Zebodan ko'ngling qoldimi? Zebo yoqmay qoldi desamchi. Bu gapingni eshitib, tulki esimga tushib ketdi. Uzumga bo'yi yetmagach, puf sassiq degan ekan. Agar Zeboga bo'yi yetmayotgan bo'lsa, aytaver. Men urinib ko'raman. Ja qilisan-da. Seni bo'yi aniq yetmaydi. Mayib qo'yishim mumkin. Zebo meniki. Nigora-chi? A endi Nigora bilan Zeboni rashkini keltirish uchun gaplashyapman. Shunaqa. Menga qara Ikrom. Donolardan qolgan bir gap bor. Ikkita kemani uchidan tutgan odam oxir ikkalasidan qurib qolib dengizga g'arq bo'lgan ekan. Ehtiyot bo'lgin. Yana sen ham cho'kib ketma. Xavotir olma. Men suzishni bilaman. Aqlli. Tanış bir ilişki bu seyahat. Satsam yakışık.
siz geçiyorum. Bırakmasını soruşturup görüyoruz. Yaxşı iş bulundular ağabey. Ha. Ha, izleştirip görüyoruz. Top bilse menge bongurak kılarsızı. Ha, ha Rana. Öptü. Ha Rana. Sağ olun. Özüz ihtiyat kılın. Ha. Rüstem Cengi salam ihtiyat. Ha, ha. Ha Fazilat opa, ham qishlog'ingiz kelibdimi? Quchoqlab kutib oldingizmi? Ham qishlog'imiz desangiz to'g'riroq bo'ladi. Yashirincha gap boylayotganmi deysiz? Voy. Nima, boshqa qiladigan ishim yo'qmi? Ana, do'konga ketayotgandim. Qarasam, Rano opani uyini oldida turibsizlar. Qarang-a. O'zi qishloqqa nima kelibdi bu sovuq? Uyini sotmoqchi ekan. Qishloqqa xabar tarqataman. Xaridor chiqsa gaplashamiz. Uyini sotmoqchi deng. Qizlari qishloqqa qaytmasligini bilardim. Shaharda kim ko'p? Uylanmagan yigitlar ko'p. Ha bironta soddarog'ini topib, erga tep oladi-da. Rano opa aynan shuning uchun uyini sotmoqchi. Maftuna bilan Zumrat erga tegayotgan ekan. Sepiga pul yetmayotgan ekan. Nima? Ikkala qizi birdaniga turmushga chiqmoqchimi ekan? Shunaqa. Shoshmang. Qani bir boshdan gapirib beringchi. Zubayda. Mana bu gul sizga. Nima uchun? Shunchaki gul. Oling. Rahmat. Feruza, sizga rahmat. Nima uchun? Atirgullar uchun. Arzimaydi. Qudalarini birini ismini Shirin, ikkinchisini Zulfiya dedingizmi? Ha, Zulfiya. Uni taniysiz. Qo'shni qishloqda Abdurahmon degan zig'na odam bo'lardi. Eslaysizmi? Abdurahmon? Shoshmang. Anu rahmatli Mavjudapani erimi? Abdurahmon ekanmi? Xuddi o'sha. Mavjudapa qazo qilgandan keyin Abdurahmon aka Zulfiyaga uylangan.
Keyin o'zi ham o'tib ketdi. Zulfiya beva qoldi. Ha, esladim, esladim. Bir ikki marta dalaga eriga ovqat olib kelgandi. Ha. Rano opa o'sha Zulfiyaga quda bo'layotgan bo'lsa, ha, demak, qizlari qo'shni qishloqqa kelin bo'layotgan ekanda. Ha, yo'q. Zulfiya shaharga ko'chib ketgan. Boy xotinga aylangan hozir. Rano opa bechoraga qizingga u qilasan, bu qilasan deb shart qo'yayotgan ekan. Ha, baland dorga osilaman deganini ahvoli shuda. Battar bo'lsin. Menga qarang. Siz Rano opa bilan opa singil deydingiz. Shu menga Zulfiyani manzilini aniqlab bera olmaysizmi? Sizga uni manzilini nima keragi bor? Kerakda, Fazilat opa. Agar manzilini topib bersangiz, bitta yangi ko'ylak mendan. Xo'sh. Shunaqa. Ha, bunaqa da semirib ketaman-ku. To'g'rimi? Ha. Menga o'xshagan injiq klientlar ko'p kiradimi? Mana bu ovqatam shiringa o'xshaydi, ha? Nima bu? Quyon go'shtidan tayyorlanganmi? Menimcha shunaqa. To'g'risini aytsam, lavash yegim kelyapti. Sizlarda lavash yo'q, ha? Alo, Zafar? Nabay xo'jayin? Qayerdasan? Do'kondaman. Ro'paramizdagi restoranning yoniga kel. Ha, keyin o'zing bilan bir gizam ol. Nimaga, tinchlikmi? Kelganingdan keyin tushuntiraman. Xo'p, xo'p bo'ladi xo'jayin. Bo'pti. Zebo. Rahmat, yaxshiman Nigoraxon. O'zingiz yaxshimisiz? A bugun institutga kelmadingiz? A? Kinogami?
Keşke seans gelme. Vay, albatta boramiz. Panoramaga? Xo'p, bo'ladi. Bo'lmasa sizni kinoteatrda kutaman, xo'p? Xo'p, mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Nigoraxon. Iya? Zebo? Senmiding, yaxshimisan? Sizga nima? Hammasini eshitdi. Agar meni sevsa, rashk qilsa, kinoteatrga boradi. Agar borsa, marra meniki. Labay Nigoraxon. Assalomu alaykum, Ikrom aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Nigora? Yaxshi. Ikrom aka, kechki payt bo'shmisiz? Kechki payt? Ha. Bo'lsangiz kinoga tushardik. Bilasizmi? Kechki payt ishlarim bor edi, bandroq edim. Maylimi, boshqa kun ko'rishsak? Xafa emassiz? Yo, yo, mayli, Ikrom aka. Xo'p. Xo'p. Tezroq ketish kerak. Nigora chiqib ko'rib qolmasin. Non ob keldingmi, Zebo? Ob keldim. Nimaga asabiylashyapsan, tinchlikmi? Ko'chada bitta yaramas ko'rib qoldim. Shuning uchun asabiylashyapman. Kim ekan u? Aytyapman-ku, bitta yaramas. Intiqib kutarmish. Kutmay har bola bukur. Yolg'onchi. Ikrom haqida gapiryapsanmi? Opa, meni oldimda o'shaning ismini aytmang. Ikrom yaxshi yigit Zebo. Menimcha uni kimdandir rashk qilyapsan-a? Mabodo. Nigora damasmi? Opa. Opa. Bugun kinoga tushaylik. Ikromam, kinoga tusharkanmi? Bo'ldi, qilsangiz-chi. Opa, tushamizmi? Oyim uyga qaytsinlar-chi, ko'ramiz. Unda men tayyorlantiraman, xo'p? Ertangdan Zeboga ham sovchi keladiganga o'xshaydi. Bir pasda kap katta qiz bo'lib qopti.
Zubaydaning ahvoli shunaqa og'irmi? Zubaydaning otasi ruhiy xastalikdan vafot etganini bilasan. Afsuski menga kasallik varaqasini ko'rsatishmadi. Ha. Otasining kasalligini Zubaydaga aloqasi bormi? Bilmayman. Kompleks tekshiruvlar o'tkazmaguncha aniq gap aytish qiyin. O'zi ruhiy kasallik otadan bolaga o'tadimi yo o'tmaydimi? Yo'q. Ammo qandaydir asoratlari o'tishi mumkin. Men shunisidan xavotir olyapman. Maftunaga vaziyatni tushuntirdingmi? Shubhalarimni aytdim. Yotib davolanish kerakligini tushuntirdim. Mayli. Mavzuni o'zgartiraylik. Yur, uyga o'tamiz. Keyingi safar. Hozir zarur ishlarim bor edi. Hali ko'rishamiz. Bo'pti, doktor. O'zing ham yo'q bo'lib ketma. Ko'rinib tur, o'zingni ehtiyot qil. Mayli. Maftunani Farhodjonga uzatyapman. Javobini berdim. Zumradga esa Zulfiyaxon og'iz soldi. Uni ham javobini berdim. Zubaydanichi, birato'la 3-4 ta yigitga javobini berganmisiz? Zubaydani boshi darddan chiqmayotganiga biz ham aybdormiz. Aytsam yuragi siqiladi. Lekin bu gaplarni siz bilishingiz kerak, oyi. Tayyor bo'ldi, Zahra. Yaxshi. Tayyor bo'lgan bo'lsa, uchrashaylik. Mayli, uchrashamiz. Qayerda? Manzilini senga jo'natib yuboraman. Xo'p. 1 soatda yetib boraman. Xo'p.